Mana, og'aynilar, mana shu мешалка si 300 litrlik. Buni hamma mana bunday подшипник lari katta, усиленный qo'yilgan. 3 kilovatli issir ochilmagan generatorlari, o'zi bilasizlar necha pul turadi. Mana bu listi ikkilik мешалка si. Buni qorishi zo'r. Mana gatak ishlatganmiz, shu свежий holda turibdi bu. Mana shunday, mana состояние si. Hech qanday chirigan narsa qilgan joyi yo'q. Hammasi ishlaydi apparaturalarimiz. Mana bu мешалка si. Bunlar любой universal мешалка bu, o'zlaringiz bilasizlar. Любой narsa qorisa bo'ladi. Sementni ham, стояшка ham. Hozir мешалка ni o'zi 1,5 ming turibdi taxminan, yaxshisi mana shunday. Mana apparat beshtalik qolipimiz. Balandligi 18,5, bunda esa 36, bunda esa 17 quyadi. Beshtalik qolipi. Bu ustida прессовка si bor. Bu hammasi ручной apparat, 2 kilovatli hamma apparat. Eng plyus tomoni bir fazada. Bir fazada 220 da ishlaydi, o'rtoqlar. 220 da mana. Hamma joyi усилить qilib, bu проверка qilingan. Bu mana shu bloklar quygan bir. Mana shu bloklar quygan. Shundan beri mana shu bloklarni o'zim quyganman. Bu apparat pulim bor edi, olib kelib yasatib qo'yuvdim. Mana buni komplektida. Hozir 3000 dollar deyapmiz buni narxini. Bu bitta, bu beshtalik apparati, bu мешалка si, bu tumba uchun, akalar. Bu tumba, o'zi blokchilar biladi. Bu 30 ga 30 quyadi. Bu hech qayerda yo'q bu qolip. Biz под заказ yasatganmiz. Bu loy quyaman desa 12 talik loy nimasi ham komplekt. Bu shapka quyg'ichlari. Bularni ham beraman. Bu blokni ko'targichlari, tishnab ko'taradi. Mana shular blokni ko'targichlari bular. Bu ilagi. Masalan, штукатурщик lar ham ishlatsa bo'ladi. Bu universal. Ustiga yana ustasini olib tashlasa, vibrostol bo'lib, plitka ham quysa bo'ladi. Mana bu 30 ga 30 da yarimtasini quyadi. Bu o'choq, po'choq, zinalar uchun bu qulay blokcha. Bu to'rttalik quyadi. Bu ham komplektida shuni. Hozir mana трамбовочный si bor, трамбовка apparatchasi. Любой joyda трамбовка qilaman desangiz, birovga arenda bersangiz ham soatiga 100 ming so'm ishlaydi bu. Bizlardan ham arenda so'raydi, bizlar bermaymiz lekin. Bizni tashlaydi, shaloq qiladi deb. Bu elak. Buni ham birovga arendaga bersangiz ham bo'ladi. Hozir bu yerda apparatlarimiz soni, tachkalari bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta apparat. Mana yana bir-bir sanayman. 1, 2, 3. Tachkani ham sanayapman-da shu bilan. Dona. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta. Sakkizta apparat. Bu сили blok sek. Bu швабра lari ham.